Assalomu alaykum. Men Nazarov Usmon Rustamovich, Akfa Medline klinikasida umumiy jarroh bo'lib ishlayman. Bizning klinikada barcha jarrohlik amaliyotlari zamon standartlariga mos holatda amalga oshiriladi. Barcha jarrohlik amaliyotlari, shu jumladan oshqozon, 12 barmoqchalik yara kasalliklari, jigarni xavfli va xavfsiz o'smalari, o't-tosh kasalliklari, qorin devorini barcha turdagi churralari, semizlik, qandli diabetdan aziyat chekayotgan bemorlarimizni, shoshilinch holatdagi amalga oshirish mumkin bo'lgan jarrohlik amaliyotlarini malo-invaziv usulda amalga oshiriladi. Buning uchun bizning shifoxonada barcha turdagi tibbiy uskunalar va sharoitlar mavjud. Bemorlarimizni shu jarrohlik amaliyotdan o'tkazgandan so'ng o'z oilalariga sog'liqlarini tiklab borishlariga yordam beramiz. Bizning klinikamizga murojaat qiling va bizning xizmatlarimizdan foydalaning.